sizlar bilan yana kutubxona ko'rsatuvi. Aynan mana shu asarni o'zbek tiliga tarjima qilgan hozirgi yoshlar mutolaa qilishi uchun qaysi kitoblarni tavsiya qilasiz? Yomon ovqat oshqozonni buzgani kabi yomon kitoblar ham miyani buzadi. O'zbekistonda ham atom elektrostansiyasi qurilish masalalari ketib, atom xavfli ekanligidan xalqni biroz ogohlantirishmadi. Assalomu alaykum, qadrli kitob ixlosmandlari. Sizlar bilan yana kutubxona ko'rsatuvi. Ko'rsatuvimizning bugungi sonida ko'plab kitobxonlarning, ko'plab adabiyotshunoslarning e'tirofiga sazovor bo'lgan asar. George Orwellning 1984 asari olib chiqiladi va bu galgi loyihamizning mehmoni aynan mana shu asarni o'zbek tiliga tarjima qilgan inson, taniqli jurnalist, huquqshunos va aytish mumkinki shoir Karim Bahriyev bo'ladi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ko'rsatuvimizga tashrif buyurganingiz uchun rahmat. Keling, avval kitobga o'tishdan oldin aynan mana shu kitobni o'zbek tiliga tarjima qilish jarayoni qanaqa bo'ldi va nima sabablar bu kitobni o'zbek kitobxonlari o'qishi kerak degan xulosaga keltirdi? Bu loyihani yuritayotgan asoschisi Firuz Allayev degan yigit, u ham yosh yigit, o'zi g'arbda o'qigan, Fransiyada, Angliyada o'qigan yigit. Shu O'zbekistonga qaytib kelganidan keyin, o'qishdan keyin qaraydi-da, odamlar kitoblar qanchalik o'qiyapti, qaysi kitobni o'qidi deb qarasa, endi hozirgi paytda ham g'arb davlatlariga borsangiz, metroda ham kitob o'qiydi, avtobusda ham, boshqada ham kitob o'qigan odamlarni uchratasiz-da, juda ko'p. Keyin shunaqa kitoblar bor, bestsellerlar deb millionlab chiqadi va shu o'qiladi xalq tomonidan. Avval sho'ro davrida biz xalqimiz kitobxonada deymiz, xalqimiz o'qimishli xalq deymiz, bitta mana hozir ko'rmaysiz bir joyda. Endi sekin-sekin ko'rina boshladi kitob o'qigan odamni. Shu yigit O'zbekistonga kelgandan keyin o'zi u yerda o'qigan juda mashhur, millionlab odamlarni yashashga undagan, hayotga undagan, o'qishga undagan kitoblarda o'zbekchasi bormi yo'qmi deb ko'rsa, bu kitob ham o'zbekchasi yo'q, unisi ham o'zbekchasi yo'q, narigisi ham o'zbekchasi yo'q bo'lgandan keyin shu millatimiz uchun foyda bo'lsin deb 100 ta dunyoda mashhur bo'lgan kitobni o'zbek tilida chiqaraman deb tarjimonlarni to'plab, moliyalashtirib ish boshlagan ekan. Shu menga ro'yxatini ko'rsatgan. Endi kitoblarni ko'pchiligi mana o'qigandirsizlar, Steve Jobs kitoblari, Dale Carnegie, Napoleon Hill, u buning ko'pchiliklari motivatsiya kitoblari, ya'niki shu odamlarni qanday boy bo'lish mumkin, qanday mashhur bo'lish mumkin deganga o'xshagan kitoblar. Shular qatorida endi adabiyot kitoblari ham bor ekan. Endi men o'zim o'sha boya aytganingizdek, she'r bilan, adabiyot bilan shug'ullanganim uchun qolaversa, bu motivatsiya kitoblar muayyan davr o'tsa, yana yangisi chiqadi, o'zgaradi, urfdan qoladi deb boqiyroq bir narsalarni qilaman deb birinchi tanlab bo'lganim Orwell ikkita romani bo'ldi. Bu Animal Planet deydi. Men tarjima qilganda boshida Hayvon obod deb ko'rdim. Va tarjima jarayonida shundoq edi, keyin Molxona deb qo'yildi. Endi keyin 1984 romanni ham tarjima qildik. Shu bilan shu ikkita asari tarjima bo'ldi o'sha paytda. Endi hozir oldinroqqa ketib aytsak, keyin Malcolm Gladwellni Ruskolar va Landaurlar Genri Fordni biografiyasini tarjima qildim. Endi men uni qiziqtirgan narsa ham Genri Ford, bilasiz, dunyoning eng birinchi milliarderlaridan, millionerlaridan bo'lgan. Uni hayoti haqida 15 tacha odam kitob yozganda, u hamma kitoblarni o'qib, hech biridan qoniqmagan. O'zim yozaman o'zimni tariximni deb bir kitob yozgan. Bu kitob hattoki Stalin davrida, Sho'rolar davlatida ham chiqqan. Dunyoda sanoatni inqilobiy tarzda rivojlantirgan, konveyerlarni birinchi tashkil qilgan odam, xalq uchun arzon mashinalar ishlab chiqargan, ya'niki mashina boylarniki emas, xalqniki bo'lishi kerak, ko'pchilikniki bo'lishi kerak deb, mashina o'ta murakkab bo'lmasligi kerak, 4 ta g'ildiragi va ruli, boshqaruv mexanizmi bo'lsa, motori bo'lsa bo'ldi, unga bu qadar ohanjamalar, chiroyli narsalar qilsa qimmatlashib ketaveradi. Shu uchun u juda oddiy xalq avtomobillarini ham ishlab chiqargan. O'tgan yili mana tarjimamda Svetlana Alekseyevichni Nobel mukofoti laureatini Chernobil tavallosi kitobi chiqdi. Buni o'zbekchada chiqarishimizni sababi O'zbekistonda ham atom elektrostansiyasi qurilish masalalari ketyapti. Chernobilda ulkan bir fojia, butun Yevropaga ta'sir qilgan fojia, shu uchun atom xavfli ekanligidan xalqni biroz ogohlantirish maqsadida u kitobim tarjima qilib chiqdi. Asarni o'qish jarayonida faqatgina Winston Smith emasda, ya'ni o'sha avtoritar tizimni ichidan yomon ko'rgan boshqa obrazlar misolida ham buni ko'rish mumkin. Men misol uchun o'sha
Xolayotganda bo'lsa ham yo'qolsin katta og'a degan farsin bo'lishi mumkin. Yoki Julia va yana ko'plab obrazlar botinan mana shu tizimni, ya'ni avtoritar tizimni yomon ko'rganini kuzatishimiz mumkin. Lekin hamma ko'pchilik obrazlar, ya'ni ko'pchilik aholi buni yomon ko'rsa-da, lekin bunga qarshi isyon ko'tarmaydi. Savolim shuki, ommani, xalqni birlashtiradigan kuch nimada? Albatta, birlashtiradigan kuch fikrda va hukumat ushbu asarda qo'rqqan, eng qo'rqqan narsasi ham shu fikr. Xalqni uyushtiradigan, xalqni birlashtiradigan narsa bu fikr. Shuning uchun hukumat eng qo'rqadigan narsa ham fikr. Ushbu asarda ichini ko'rgan bo'lsangiz, fikr politsiyasi degan narsa bor. Tafakkur politsiyasi degan. Masalan, inson o'z ahvolini chuqurroq anglasa, Raufarfni bir gapi bo'lardi. Nega siz qayg'uli yozasiz deb Raufarf degan shoirimizga aytganda, sizlar vatan qay ahvoldaligini bilmaysizlar. Bilsanglar bir kuni anglasanglar, sizlar ham yig'laysizlar. Shu yig'lagan kunlaringizda men sizlarga muborak bo'lsin bu qayg'u, muborak bo'lsin bu ko'z yoshlar deb aytaman degan. Hozirda biz 2 kerak 2 4 deya baralla ayta olamizmi? Ya'ni 2 kerak 2 4 deb baralla aytish uchun qaysi jabhalarga e'tibor qaratish kerak? 2 kerak 2 4 deb aytadigan deganimiz bizada haqiqatni gapiradiganlar, oqni oq, qorani qora deya oladiganlar. Nima uchun kam yo'q emas bor, bor bo'lsa qamalib ketadi. Bor bo'lsa yo'q qilib yuboriladi, bor bo'lsa yo jinni bo'lib qoladi, yo jinnixonaga borib chiqishadi haqiqatni gapirganini. Shuning uchun ularda soni kam bo'ladi, deymi? O'zi umuman har qanday tuzum rost so'z gapiradiganlarni yoqtirmaydi. Demokratik tuzumlar faqatgina sabr qiladi, eshitishga tayyor, chunki qonun qoidasi eshittiradi. Ochiqdan ochiq diktatura qilishini imkoni yo'q tuzum demokratik bo'lsa, erkin sud bor, erkin prokuratura, boshqalar qonun bo'yicha ishlaydi, fuqarolik jamiyatlari bor. Shu uchun rost so'z gapirgan odamni u qadar oson yo'q qilib bo'lmaydi, uchun o'sha yerlarda haqiqat gapiriladi. Bu asar so'z va fikr erkinligiga targ'ib qiladi. Erkinlik tushunchasining chegarasi bormi? O'zi umuman erkinlik tushunchasi ma'lum bir chegarada bo'lishi kerakmi? Chegarasi ham bor. Endi bu juda murakkab masala. Qay ma'noda murakkab? Yolg'on bo'lmaslik kerak. Hatto Navoiydan keladiki, haqiqiy inson o'sha chin so'zdan o'zgani demas deydi. Ya'ni rostni goh gapirib, goh gapirmaslik mumkin, lekin yolg'onni hech qachon gapirmaslik kerak. Mana payg'ambardan hadis keladiki, payg'ambarimizdan so'rarkanlarki, musulmon baxil bo'lishi mumkinmidir ekanlar? O'ylab ketar ekanlar-da, ha, musulmon baxil bo'lishi mumkindir ekanlar. Ya'ni musulmonni baxili ham bo'ladi der ekanlar, deymi? Musulmon xassis bo'lishi mumkinmi deb so'rasa, yana o'ylar ekanlar-da, ha, musulmon xassis bo'lishi mumkin desa, shuncha savolni berishar ekan sahobalarki, musulmon yolg'on gapirishi mumkinmi desa, o'ylamasdan turib, yo'q, musulmon yolg'on gapirmaydi, gapirdimi dinidan chiqdi. Musulmon yolg'on gapirdimi dinidan chiqdi. Musulmon yolg'on gapirdimi dinidan chiqdi deb gapiraverar ekanlar, sahobalar yig'laverar ekan. Og'ir jismoniy mehnat, uy va bolalar tashvishi, qo'shnilar bilan janjal, kino, futbol, pivo. Sho'rlik xalqning dunyoqarashi shulardan boshqasini qabul qilmay qoldi. Jorj Oruel. Savolim shuki, o'zbek xalqining dunyoqarashida eng muhim bo'lishi kerak deb hisoblaydigan 3ta omil nima? Orvelli gapini masalan pivasini nosvoy deb almashtirsangiz, qolgan hammasi to'g'ri kelaveradi bizning xalqimizga ham. Kerak narsa tafakkur, fikr, kerak narsa erkinlik. Boyaga aytganimdek, kerak narsa imkoniyat yaratilishi kerak odamlarga. Gapirishga imkoniyat, fikrlashga imkoniyat, kerak bo'lsa xato qilishga imkoniyat. Mana mamlakat prezidenti Farg'onadagi chiqishlarida gapirdilar. Keyin mana yon atrofimdagilar so'z erkinligini bo'g'ing, bu blogerlar, jurnalistlar haddan oshyapti deydi, lekin men bo'g'maman dedilar. So'z erkinligi tarafdori bo'lsa va shu rost bo'lsa, uni yonida turish kerak. Shuning uchun so'z erkinligini kemaytirish kerak, ko'paytirish kerak, so'z erkinligini himoya qilish kerak va deylik, ko'proq o'qish kerak va shunaqa kitoblarni ko'proq tarjima qilish kerak, o'qish kerak, yozish kerak. O'zimizni yozuvchilar ham jasoratli kitoblar yozish kerak. Haligacha Qodiriy yo Cho'lponni yozgan she'ri va romani bilan maqtanib yuravermay, bugun ham Cho'lponni Qodiriyday romanlar yozish kerak. 1984 romani o'tmish, bugun va kelajakning dahshatli ssenariysi deyilsa, bu fikrga qo'shilasizmi? Qo'shilaman, albatta. Endi
deylik tasavvur qiling, bugun biz ko'rayotimiz ki, endi mana fikrni hozir jilovlash texnologiyasi, agar Orwell bo'lganda, masalan, u internet haqida yozardi, to'g'rimi? Bugun internet yangi texnologiyalar, sun'iy intellekt degan narsalar paydo bo'ldi. Hatto bizani shu Google'siz, kompyutersiz, telefonsiz zamonda yashaganimiz bugungi bolalar uchun kulgili tuyulyapti. Endi tasavvur qiling, u Orwell yashagan zamoni 1948-yillar hali siz deyarli bunaqa narsalar xayolda ham bo'lmagan zamonlar ekan. Bugun demakki shu Orwell ogohlantiradigan, inson fikrini jilovlaydigan texnologiyalar, sun'iy intellektlar, internet, global tarmoqlar ko'payib ketdi-yu endi masalan. Bugungi odamni dovdiratish juda oson. Orwellning kelajakda ham bashoratchisi degani, Orwell aytgan, ogohlantirgan jabr zulm, Orwell ogohlantirgan narsalar bugun yana 100 karra ziyod yangi texnikalar va boshqalar orqali o'zini yuzini ko'rsatadi. Albatta, shu uchun bu asarni kelajak asari ham deyish mumkin. Adabiyotga mehr qo'yishingizga qaysi kitoblar yoki qanday kitoblar sabab bo'lgan? Otam 200 ga yaqin rivoyat, 100 ga yaqin doston aytardilar. Ya'ni biz ham Samarqand Urgut degan joyda tug'ilganman, bizda tamaki ekiladi, O'zbekistonda Urgutdan boshqa joyda ekilmas edi tamaki. Shu tamaki uzib kelib, nimasidan o'simligidan kechalari tizilardi-da endi. Ertalabgacha shunda otam ertaga aytib berardilar. Hatto qo'ni-qo'shnilar o'zini tamakisini tizmay shu ertaga ish uchun kelib o'tirardi. 3 kunlab ham go'rovlarni gapirib berardi. Ya'ni bu so'zamonlik, bu gapga bilim o'sha paytlardan otamning tablariga termilib shu ertagi dostonlarni eshitgan bu bir ish. Yosh bola sifatida deylik kino bo'lardi, Qilich va qalqon degan, yo Bahorning 17 lazzasi, razvedkachilar, razvedkachi haqida kino ko'rsam, katta bo'lsam albatta razvedkachi bo'lardim. Keyin bir Mayor Vihr degan bir kinoni ko'rardimdi. U uchuvchi edi. Uchuvchi bo'laman bir kun albatta samolyot aydiraman dedim. Shu kunlarda birida 7-6-7 sinflarda Abdulla Oripov madaniyat saroyida she'r o'qiy boshladi. Biz televizordan ko'rayotimiz. Shuni ko'zlarida mana meni o'ldirdilar shoh mardonda. O'zimni tilimda so'zlab yurganlar ular kimlar edi? To'rvadan bo'lak, ilinji bo'lmagan gadoy xurofot deb she'r o'qidi. Mana eshitdim men xuddi menga o'qiganday. Ya bo'lmasa genetika degan she'rni o'qidi, biror bir bohom shahanshoh o'tgan, balki qonimda darvish qoni bor deb. Va shu she'rlarni o'qigan men shoir bo'laman dedim. Abdulla Oripov kitoblarini topib oldim, boshqa kitoblarni topib oldim, Yeseninni Erkin Vohidov tarjimasi topib oldim, shu she'rlarni yodladim, o'qidim. Ya'ni buni ta'siri bo'lgan bo'lishi kerak. Endi shu 6-7 sinfdan shoir bo'laman degan xayolda bo'lganman. Hozirgi yoshlar mutolaa qilishi uchun qaysi kitoblarni tavsiya qilasiz? Yomon ovqat oshqozonni buzgani kabi yomon kitoblar ham miyani buzadi. Sen kitob o'qishda tanlab o'qigin deganda, ya'ni 200 ta kitob o'qigin, lekin shu 200 ta kitobni topib tanlab olish uchun sen bir 2000 ta kitobni ko'rishing kerak bo'ladi degan. Ziyoliman, insonman, tafakkurli odamman deb o'ylaydigan bo'lsa, o'sha albatta falsafiy kitoblarni o'qish kerak. Bu umumiy taraqqiyot uchun deyman. Yani. Inson bo'lish uchun falsafiy kitoblarni, zo'r adabiyotni, bu zamon adabiyotini ham zo'rlarini o'qish kerak va shunda siz savodli, madaniyatli odam bo'lasiz. Bolangiz tarbiyali bir yaxshi inson bo'ladi. Bu bir. Lekin kasbingiz uchun desangiz, masalan, jurnalist o'qiydigan kitoblar bor. Tarixchi o'qiydigan kitob bor, olim o'qiydigan kitob bor. Ya'ni o'zingizni kasbingiz bo'yicha ham zo'r kitoblarni o'qishingiz kerak deylik. Siz matematik bo'lsangiz, dunyoning eng katta matematiklari, oliy matematikalar, bugungi kun matematikalarini o'qishingiz kerak. Agarda sizning hayotingiz haqida kitob yozilsa, u qaysi asarlarga o'xshash bo'ladi? Men o'zim haqimda ham bir film olinsa, butun murakkabligi mana 10 yillab, 15 yillab kitoblarim chiqmay, o'zim tahqirlarda yurdim va hali ham bir aytganim chiqadi, bir aytganim chiqmaydi. Baribir to'g'risini gapirsang qiyin. Ya'ni butun hayot dramasi bilan ko'rsatilishi kerak edi. Shu Abdulla Oripov haqidagi, ayniqsa Said Ahmad haqidagi kinoni ko'rgandan keyin, Said va Saida degan kinoni insondan qanaqadir bir haligi nima deydi, xo'rosqandga o'xshagan chiroyli narsa yasalganda, ya'ni u bolaligidan talant edi, hamma hayratda edi. Hay sovet tuzumi birozginagina xalaqit qildi, lekin buyuk edi, keyin yozdi, mana O'zbekiston matkasini qahramon bo'ldi degan bir filmda. Lekin Abdulla Oripov chekkan azoblarini, kechalari uyqusiz tunlarini, masalan, hayotini bilaman.
Toshkentda uni sig'ishtirishmaydan keyin Samarqandga borib yashagan, Surat Oriyev degan samarqandlik shoir uyida borib yashagan. Shoir kishi, yozuvchi kishi o'lgandan keyin uni xotini ssenariy yozib, yo xotinidan maslahatlashadigan bo'lsa kinochilar, xotin albatta hamma chiroyli gap bilan aytib beradi. Ham meni sevardilar deydi, hamma she'r menga bag'ishlangan deydi. Aslida she'r boshqalarga bag'ishlangan bo'ladi. Sevgisi bo'ladi, fojiasi bo'ladi, firog'i bo'ladi, unaqa ham taraflari bor. Lekin o'sha juda o'tgan shoirlarimizni ko'pini kinolarini, boshqalarini ko'rayotganman. Xorazmdagi chiroyli qilib yasalgan filmlar bo'layapti. Shuning uchun hatto premyerasidan keyin ham boshqa qayta ko'rsatilmadi va biroq borib ko'rayotgan yo'q. Chunki bu yerda uni real hayoti yo'qda, yasalgan hayoti bor. Shuning uchun agar mana hayotim haqida ham boshqa biroq haqida ham kim haqida asar olinsa, haqqoniy, to'liq butun ko'lami bilan olinishini istardim. Rahmat tashrifingiz uchun. Bizni kuzatayotgan kitobxonlarga aytar so'zlaringiz. Endi bilmayman, endi biz hatto o'zimni bir xalqqa nasihat qiladigan darajada yetdim deb o'ylamayman hech qachon. Lekin bir narsa aniq, endi bugungi kelib bilganimiz hayot bor, o'lim bor. Hammaga xiyonat qilgan odam hech bo'lmasa o'ziga xiyonat qilmasligi kerak. Uchun odamlardan tilagim to'laqonli yashaylar. Rahmat tashrifingiz uchun. Sizlar bilan kutubxona ko'rsatuvi bo'ldi. Kutubxona loyihamizda qaysi badiiy asarlarni, qaysi kitoblarni olib chiqishimizni xohlashingizni bemalol izohlarda yozib qoldirishingiz mumkin. Ko'rishguncha xayr deng. Rahmat.